gave bu avtomobilim. Rozvarbat. Ekonomi işli. 0.8 sığımlı motor. 3 silindirli. Hatchback. Yani bagajı yok. En kereklisi ve asosisi. Yoqilg'i sarflash sig'imi ekonomichni. Shahardan tashqarida 100 kilometrga 5 litr. Ha, shahar ichida bo'lsa 100 kilometrga 8-8.2 litr mashinaqa yedi. Benzin. O kuzov qalinligi 0.3 mm'lik qalinlikda kuzov metalli. Yanda ichlariga ana qiladigan bo'lsa, ichlari obshivkalari chiroyli qilingan. Obshivkalari chiroyli qilingan. Arzon materialdan bo'lsa ham, lekin yuvishki nihoyatda anaqa. Yuvishki oson. Yuvsiz tez ketadigan. Rul chap tarafda joylashgan. Chap tarafda joylashgan. Tapetkalari ham o'zini dizayniga mos. 4 o'rinda bo'ladi. 4 odam. 4 odam o'tirsa bo'ladi. Xo'p. Endi balonlarga keladigan bo'lsak, balonlari. Balonlarining razmeri balonlari 13 santimetrlik razmerli balon. Xo'p. Orqa dizayni ham o'ziga xos tarzda ishlangan. Chiroyli, bejirim. Xo'p. Yana buni asosiy xususiyatlaridan bittasi mashinani razmeri qisqa. Qichcham qilib ishlangan edi. Umuman olganda zamonaviy avtomobil.